Дух ing yo'qmi? San erkak emassan, tushunyapsanmi? Sani чистый ing yo'q, кипиш. Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar? Armeniya Yerevanga keldik, 28-бой. Кипиш, qanisan, ey, кипиш, tentak. Qanisan? Nima бой da отказ qilding? Liga aytibsan. Mani qornim og'rib qoldi, u yoq bu yoq deb. Бой dan olding, baltamatsa qilding. Figura qilib. Qani, nimaga kiymading san? Nimaga kiymading? Дух ing yo'qmi? San erkak emassan, tushunyapsanmi? Sani чистый ing yo'q, кипиш. Sanga emas, tushunyapsanmi? Baltamatsa qilib, qog'ozdan yirtib, публика qilding. Qani? Man oktagonni sandan so'rab olmoqchi edim, boka, so'rab olmoqchi edim. San kelmading. Sanga emas, tushunyapsanmi? Кипиш tentaydi, qorni og'rib qolgan, u bilan бой bo'lmaydi. Соперник almashdi, 28 urushaman. Duoda bo'lib turinglar, chiroyli бой qilaman. Hammalaringizga rahmat.